qo'shko'pirning qatag'on qishlog'idagi maktablardan birida farrosh bo'lib ishlaydigan ayolning ismini oshkor qilmaslik sharti bilan ozodlikka aytishicha ikki kun dalaga chiqib g'o'zalar tagining qatqalog'ini yumshatish bilan shug'ullangan bizning maktabda qatqaloqqa to'rt kishi chiqdik asosan ishchilar va yani yarim stavkada ishlaydigan bir o'qituvchining darsi yo'q ekan u ham chiqdi yigirma sakkizinchi aprel kuni chiqdik uch kun yomg'ir yoq'qandan so'ng paxtalar qatqaloq bo'lib qoldi shunga rayonidan direktorga aytibdi hamma maktablar qatqaloqqa chiqadi deb men o'zim ikki kun chiqdim dedi qo'shko'pirlik ishchi mikrofonsiz suhbatda suhbatdoshning aytishicha u o'z hamkasblari bilan ikki kun davomida ertalab soat to'qqizdan kechki soat beshgacha dalada ishlagan abedda ovqatimizni uydan olib borib dalada ovqatlandik ishlaganimizga pul berishmadi tekin ekan hasharga o'xshagan narsa emish o'zi bahorda dalaga chiqsa hech qachon pul berishmagan dedi qo'shko'pirlik suhbatdosh ozodlikka qo'shko'pirdan jo'natilgan suratda dalada ishlayotgan odamlar tasvirlangan suratga ilova qilingan izohda qatqaloqlar boshlanib ketdi o'qituvchilarga achinamiz qo'shko'pir tumanida kollej o'qituvchilari va maktab o'qituvchilari qatqaloqqa chiqarildi deyiladi qo'shko'pir tuman xalq ta'limi bo'limidagi manbaga ko'ra kollej va maktab ishchilari yigirma sakkizinchi apreldan boshlab dala ishlariga jalb qilingan lekin o'qituvchilar chiqarilmadi faqat ishchilar rayonaga hokim tomonidan topshirilgan odam chiqargan deb bu faqat og'zaki aytiladi hech qachon yozma buyruq berishmaydi lekin rayona mudirida maxsus ro'yxat bor tuman hokimi bergan uni falon maktab falon fermer xo'jaligiga borib qatqaloqqa chiqarilishi kerak deb ro'yxat keladi biz shu ro'yxat asosida maktablarga topshiriq beramiz falon fermer xo'jaligiga borib falon gektar yerni tozalashing kerak deb aytamiz bu ro'yxat faqat mudirning qo'lida hech kimga ko'rsatmaydi dedi ismini oshkor qilmayotganimiz manba qo'shko'pir tuman xalq ta'limi bo'limi rasmiylari bilan bog'lanish imkoni bo'lmadi xorazm viloyat xalq ta'limi boshqarmasining ismini oshkor qilmayotganimiz mulozimi esa viloyatda kollej va maktab ishchi xizmatchilari dala ishlariga chiqarilayotganini tasdiqlay olmasligi bilan cheklandi so'nggi yillarda o'zbekistonda maktab bog'cha kollej institut universitet shifoxona zavod fabrika va boshqa davlat idoralari ishchi xizmatchilarini yilning to'rt faslida turli ishlarga majburiy tarzda jalb qilish holatlari jal ko'payayotgani kuzatilyapti yigirma beshinchi aprel kuni ozodlikka yetib kelgan xabarda sirdaryoning boyovut tumanidagi kollej va litsey o'qituvchilari qirq kundan buyon dala ishlariga majburlanayotgani aytiladi o'qituvchilarga ko'ra ular navbati bilan dalalarni yovvoyi o'tlardan tozalash yer chopish ishlariga jalb qilingan shu kunlarda toshkent shahrining sirg'ali tumanidagi maktab o'qituvchilari va bog'chalarning tarbiyachilari obodonlashtirish va tozalash ishlariga majburiy tarzda jalb qilinmoqda sirg'alidagi manbaga ko'ra o'qituvchi va tarbiyachilar tumandagi bobur mahallasini namunaviy mahallaga aylantirish tadbirida tekin ishchi kuchi sifatida ishlatilmoqda